Xo'p, demak bugungi darsimizda biz sizlar bilan YI frameworkni o'rganishda davom etamiz. Bugungi darsimiz asosiy mazmuni, asosiy demak tanishadigan loyihamiz bu internatsionalizatsiya deb nomlanadi. Ya'ni biz bu dars davomida sizlar bilan o'sha saytlarda tarjima qilinish, ya'ni bir nechta tilli saytlarda hosil qilish imkoniyatlari bilan demak tanishib chiqamiz. Undan oldin biz YI frameworkni maxsus o'sha xususiyatlaridan biri ular bilan demak foydalanish bo'yicha ozgina demak kichkina ma'lumotlardan boshlaymiz. Demak, frameworkda loyihani amalga oshirilayotgan paytda hammamizga ma'lumki, config papkasi mavjud bo'lib, config papkasida demak bir qancha ishlar joylashadi. Misol uchun konsolni biz o'tgan darsda ko'rdik. Konsolni boshqarishni nastroykalari o'zida keladi. Xuddi mana shunga o'xshagan holda params deb nomlangan maxsus fayl bo'lib, foydalanuvchi bu yerda o'zining static ma'lumotlarini saqlash imkoniyatiga ega bo'ladi. Ya'ni shunaqangi ma'lumotlar bo'ladiki, bu ma'lumotlar zaruriy holatlarda o'zgartirishga to'g'ri kelib qolishi mumkin va bu narsa saytni bir nechta qismlarida duch keladi. Bu bazani faylning ko'rinishiga o'xshagan narsa. Misol tariqasida biz masalan admin email deb qo'yyapmiz. Admin emailni masalan admin.example.com bilan beryapmiz. Yo bo'lmasa masalan deylik muallif degan bitta o'zim o'zgaruvchi turib muallif misol uchun Hashimov Ahmadjon degan ma'lumotni yozib qo'yaman. Endi bu ma'lumotni yozib qo'yganim proyekt uchun, YI uchun mana shu deylik parametrlar to'plami mavjud ekanligini va biz bu parametrlar to'plamidan dasturda ixtiyoriy qismida, xoh kontrollerda, xoh viewda foydalanish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Kelinglar, mana loyihamizni ishga tushiryapmiz. Loyiha ishga tushyapti-da, loyihaning mana asosiy indeks sahifasi turibdi. Indeks sahifada mana ko'rib turibmiz, umumiy ma'lumotlar, mana sayt indeks degan qismimizda mana bu ru degan narsalarni ham qilgan ekanmiz. Xo'p, demak mana view'ni ochamiz. Mana view'larni ichida ana shu saytni view'larni ichidagi o'sha bizdagi sayt ichidagi indeks sahifasini indeks sahifasidan turib, demak bu ma'lumot foydalanmoqchimiz. Masalan, congratulations ning o'rniga o'sha deylik biz hozirgi yozgan saytni muallifini demak yozib qo'yishimiz kerak. Bu maqsadda bu ishni bajarish uchun siz endi viewdan turib bemalol ishlatishingiz uchun misol uchun H2 yozyapsiz. Muallif degan demak ma'lumotni beramiz va loyihada demak YI app params deb demak murojaat qiladigan bo'lsa, ana shundagi parametrlar ro'yxatini beradi. Va biz mana shu params ichidan muallif degan parametrga demak murojaat qilishimiz mumkin bo'ladi. Natijada biz bu qismlarni o'chirib mana ko'radigan bo'lsak, ko'rib turibmizki, o'sha YI nastroykalarida keltirgan parametrlar ro'yxatini biz o'zimiz mustaqil holda mana shu joydan turib nima qilishimiz, chaqirishimiz, foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Yo bo'lmasa men mana shu joyda bir boshqa nima qilsam, axref deb turib, mail to deyapsizda. Masalan, send message beryapti. Bu mana oddiy ssilka ko'rinishida hosil bo'ladi. Faqat ssilka bo'lmasligicha turibdi. Endi men mail to'siga bemalol mana shu yerdan yozaman. YI app kelinglar. YI app params hamda demak admin email degan ma'lumot beriladi. Natijada bu butun boshli loyihada mana admin email berganimda mana admin example ko'p muallif deganimda Xosif Ahmadjon degan narsani chiqarib beraveradi. Endi to'g'ri savol tug'iladi. Biz xuddi shu ishni misol uchun saytni kontrollerlaridagi masalan sayt kontrollerida masalan index section'ni topib turib, bunaqangi qilib uzatishlardan ham ko'rganmiz. Masalan, bunday qilib turib muallif misol uchun Azim. Ya'ni bizda muallif degan o'zgaruvchi bu yerga keladi. Endi mana proyektda yozilgan mana parametrlarda yozilgan narsa loyihani ixtiyoriy qismidir. Misol uchun eng yaqqol misol bu layout. Masalan, saytning main layouti bor,
main layoutda mesela ne var da mana y app name y app mesela y app name doğruluğu y app mesela params muallif bu output demek mana proyektin nomi o'sha holdanga aylanib qoldi. Boshqa sahifalarga o'tgan taqdirimda ham boshqa holatda ham bu narsa joylashib qoladi. Ya'ni biz loyihada doimiy holatda o'sha o'zgarmaydigan ma'lumotlarimizni o'zgartirish osonroq bo'lib qolsa ham, demak biz mana shu holatda ishlatamiz degan ma'lumotlarni mana shu parametrlar ro'yxati sifatida foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Bu narsa bizga eng oddiy ko'rinishdagi bir kutubxonaga o'xshagan narsa. Ma'lumotlar saqlaymiz, ya'ni bu ishni ba'zida qilsangiz ham bo'ladi. Ba'zida bitta o'zgaruvchi degan narsani ochib olib turib, muallif falonchi, o'qistonchi deb yozib bo'ladi. Lekin ochiqchi, ba'zan qichish kerak, ba'zan ustundan olish kerak, unga model yasash kerak, undan ma'lumotni olish kerak. Bu yerda esa ish oson tarzda emas, do'stlar. Ana endi biz mana shu joyga bugungi darsimizda bitta tillar degan o'zgaruvchi yaratamiz. Tillar degan o'zgaruvchini massiv ichida massiv ko'rinishda berib ketamiz. Ya'ni tillar degan o'zgaruvchida masalan o'z mana o'zbekcha misolchi ru masalan mana shu ma'lumotni yozib. Endi bu ma'lumotdan bu mana hech qanaqa xatolik bermaydi. Bu ma'lumotdan men saytda ixtiyoriy qismida foydalanib ishlatib ketishim mumkin bo'ladi. Misol uchun mana main PHP da mana ularni biz nima qilganmiz? Ruchno yozyapmiz. Yo bo'lmasa, masalan men shu widgetni tugagandan keyin mana container boshlanayotgan paytga bemalol o'sha oddiy sikl bilan ishlayman, for each aytaman, yid ichidagi dollari bo'lmaydi. Application'da parametrlerin içinden nima dedik? Tillar mıydı? Tillar degan o'zgaruv uchun sk value sifatida olgan ve bularda ho bilan led ichida hipersilka ko'rinishida demak bizga chiqargan. Demak chiqarayotgan ma'lumoti mesela value'ni chiqargan. Radio yok, led yok. Ona ketaveradi ve demek tekshiradigan bo'lsak mana o'zbekcha, ruscha, ingliz degan 3 ta demak nima ssilka hosil bo'lib qolyapti. Biz demek bu jarayonni hosil qilib, buni qo'lda yozib qo'ysangiz ham bo'ladi, lekin buni endi yaxshi taraf shunday bo'ladiki, 8 ta tilni qilmoqchisiz, parametrlarga yangi tilni qo'shib qo'ysangiz, sistema bu yangi til bilan ham ishlaveradi. Xohlagan joyingizda siz ana shu elementlar ro'yxatidan foydalanishingiz, ishlashingiz mumkin bo'ladi. Qanaqa savollarimiz bor? Tushunarlimi parametrlarni ishlatish? Demak, kak tablitsa sifatida, element sifatida joylashtiramiz. Endi bugun sizlar bilan tanishadigan mavzuimiz internatsionalizatsiya. O'zi bu mavzuni siz nomi to'liq aytib ko'rgan bo'lsalaringiz ham yetadi. Internatsionalizatsiya bu nima? Internatsionalizatsiya saytda bir nechta tillar bilan ishlash imkoniyatlarini hosil qilish jarayoni hisoblanadi. Ya'ni dasturiy ta'minotda logikasini o'zgartirmasdan turib, ya'ni siz bitta proyekt qilayotgan paytda proyekt 3 ta tilda bo'lsin desa, u qana qilish nimaning ishi? Dasturchini xohlasa, uchovini alohida razrabotga qilib chiqsin. Uchoviga alohida tablitsalarni yozib chiqsin. Xohlasa 3 ta alohida viewlarni qilib chiqsin. Bu o'zining ishi. Lekin eng optimal usul sifatida biz internatsionalizatsiya qilayotgan paytimizda sayt o'sha deylik til almashgan paytda dasturda ishlash prinsipi, dasturda ishlash logikasi o'zgarmasligiga katta e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi. Va endi bu narsa ko'proq manatilyapti. Ko'p foydalanuvchilar turli mamlakatlardan tashrif buyurgan loyihalarda, lekin bizi o'zimizni masalan muhitda qilinadigan o'sha multilingual saytlarda ham yo'q deganda, demak o'zbek tili va rus tili kamida bo'lsa, ingliz tili demak versiyalari ham agar saytda bo'lsa, nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Yo'q deganda ham lotin alifbosi, kirill alifbosi alohida alohida yaratilish holatlarini biz ko'rganmiz, ulardan ishlatib ketamiz.
İnternasionalizatsiyada foydalanishda, demak, bizda asosiy yilda 2 xil til bor, mavjud til va perevod tili, tarjima tili degan tushuncha bor. Yilda maxsus T deb nomlangan funksiyasi mavjud bo'lib, bu funksiya o'rtoqlar bizda ana shu tilda tarjima translate degan so'zni olinadi. Demak, biz yilda application tilini bemalol o'zgartirishimiz, ishlashimiz mumkin bo'ladi. Endi biz mana masalan oddiy mansub sayt quribdi. Saytda muallif Qosim Ahmadjon degan ma'lumotimiz chiqib turibdi. Endi biz shuna narsa qilishimiz kerakki, sayt o'zbekchasiga o'tsak, mana turursin, muallif degan so'zimiz masalan o'zbekcha, ruscha tursa, avtor inglizga o'tsa, o'sha avtor degan demak ma'lumotlar paydo bo'lishi kerak. Bu ishlarni bajarish uchun biz bir nechta ishlarni bajaramiz, ularni demak diqqat bilan, tartibi bilan o'rganib, ko'rib borishimiz tavsiya qilinadi. Xo'p. Sayt qilinayotgan paytda, bir nechta tilda qilinayotgan paytda ikkita taraf bor. Bazadan chiqadigan ma'lumotlar bor va nimalar bor? Static tarjima qilinadigan ma'lumotlar bor. Xo'p, endi biz bu holatda bazadan chiqadigan ma'lumotlarni qanaqa hal qilishni oldingi darslarda ko'rganmiz-a. Shu bazada kerakli polalarni qo'shimcha qilib ketib, masalan, o'sha name bo'lsa, name us, name ru, name n degan polalarni hosil qilib ketib, misol uchun shu ma'lumotlarni perevodiga qarab chiqaruvchi holatlarni ham ko'rganmiz. Endi bundan tashqari bizda saytda faqat bazadan chiqadigan ma'lumotlar bor. Oddiy misol mana joyda o'sha yangiliklar degan so'z bo'lishi mumkin yoki boshqa so'zlar bo'lishi mumkin. Ana shu muammolarni bartaraf etish kerak bo'ladi. Internatsionalizatsiyadan foydalanish uchun buni demak o'zini maxsus I18 deb nomlangan komponentlari mavjud. Mana shular bo'yicha ishlanadi. Demak, biz loyihani ochamiz. Loyihani config papkasidagi webda ochamiz. Language degan xususiyatni biz o'rganganmiz. Bu o'zi taomalchaniyu, demak o'sha o'zbek, rus, ingliz, nemis degan tillarni beradi. Endi mana shuni components papkasiga, ya'ni komponentlar papkasiga siz internatsionalizatsiyani demak ko'rsatishingiz kerak. Internatsionalizatsiya mana dokumentatsiyasi bo'yicha shunday beriladi. Demak, biz component papkasiga masalan o'sha har bitta demak elementini birma-bir yozib chiqishimiz mumkin. Bu yerdagi eng asosiy biz uchun kerak bo'lgan narsa mana translation qismi. Mana shu qismni olaman. Va ana shu qismda components ichiga yozamiz. Oxirida belgilayman. Bu nima degani? Ya'ni loyihada internatsionalizatsiya amalga oshirilayotgan paytida tarjimalar amalga oshiriladi va bu tarjimalarni amalga oshirayotgan paytda o'zini demak maxsus shablonlari bo'ladi. Va bu shablonlarda, demak, men o'zini PowerChannel PHP message source degan klass orqali ishlaydi va biz uchun kerakligi base path, ya'ni bazaviy yo'l. Ya'ni o'sha tillar qayerda joylashadi degan muammoni keltirib o'tamiz. Masalan, men app deyapman, bu coring papkamiz. App ichida languages deb yozib qo'yaman. Languages deb yozasiz va file map ko'rsatasiz. Ya'ni applicationda o'sha o'zgaruvchi ma'lumotlar qaysi faylda turish kerak, errorlar qaysi faylda turish kerak degan ma'lumotni beriladi. Bu ma'lumotni berganingizdan keyin siz mana proyektingizga o'tib, proyektda yangi folder hosil qilasiz. Bu folderning nomi languages bo'ladi. Languages degan papka yaratildi. Languages ichiga endi men yangi papka yarataman. Demak, birinchi us ru va n degan demak 3 ta papkani yaratdim. Demak mana 3 ta papka yaratildi. Va bularning ichida uchalasida ham bir xil holatda maxsus demak faylni hosil qilishimiz kerak bo'ladi. Bu faylning nomi app.php, ya'ni application php hisoblanadi. Va application php ichida biz perevodlarni yozib chiqaryapmiz endi. Massive qaytaradi. Return massive va bu massivning ichida to'liq demak ma'lumotlar joylashadi. Misol uchun menda bitta o'zgaruvchi bor. O'zgaruvchining nomi muallif degan o'zgaruvchi. Demak, muallif o'zbek tilidagi holatida muallif degan ma'lumotga teng bo'ladi. Demak, men bir dona ma'lumotni yozib qo'yibman. Va xuddi shu jarayonda biz inglizning ichiga o'tib ham yangi folder qo'ydim. Yangi fayl yaratamiz. Faylning nomi application php
Fail de yaratamız ve İngilizce demeyi bana after de bas koyamız. Root içi götürmez. Yani fail de yaratamız. Fail de normalde. After iş bildiğimiz. Bunlar ise after bulup olan. Neticede biz bu işlerde bana becerdik. Languages diyen papyayı bu malumatlarda biriktirdik. Hemen sana yukarı bu uzdik yani. Yani file'larda biriktirdik, komponentlarda yozdik. Hop ve bu işlerde yozganimizdan keyin dikkat bilan qarab turasiz. Loyihada men WebPHP'dan language'ni uzib qo'ydim. Endi siz mana shu perevodlar bilan ishlashingiz uchun oddiy misol mana muallif degan so'zni ekranga chiqarishim kerak. Men hashikka deb yozib oddiy muallif deb yozib qo'ysam, muallif deb yozib qo'ysam, menga saytda mana muallif degan oddiy so'z hosil bo'ladi. Men proyektni nastroykasiga kirib, language'ni ru qilsam ham muallif degan so'z o'zgarmasdan qolaveradi. Bu ruscha bo'lgani bilan muallif degan xuddi shundaycha joylashib ketaveradi. Endi siz bilan bizni qiladigan asosiy vazifamiz, asosiy masalamiz mana shu narsa til almashganda, proyektni tili almashganda biz tomonimizdan keltirilayotgan matn ham almashishi kerak bo'ladi. Kelinglar, mana shu muallifdan oldin. Bu rus tilida turibdi, sayt. Ya'ni biz buni hozir nimada keltiryapmiz? Masalan, n deyapmiz. Bu nemis tilida, ingliz tilida turibdi. Yoki uz deb qo'yapmiz, o'zbek tilida turibdi. Va ana endi biz saytda o'sha static ma'lumotlarni yozayotgan paytimizda muallif degan so'zni yozishdan oldin muallif degan so'zni quyidagicha yozamiz. y2.t orqali amalga oshiramiz. y ya'ni perevod qilsin, translate qilsin. app fayldagi ana uni oti nima edi endi? app fayldagi o'zgaruvchining nomi. Demak, muall. Muall degan nima ma'lumot bo'yicha oti degan ma'lumotni beramiz. Natijada bu ma'lumotni berganimizdan keyin sahifani ko'radigan bo'lsak, mana inglizchaga o'tganda ma'nosi after bo'lib chiqadi. Otabek xolami. Xo'p, undan keyin mana WebPHP da proyektni nomini, saytni nomini ruscha qilib qo'yadigan bo'lsak, bu narsa mana ruschada after bo'lib chiqadi. Mana shunaqangi qilib saytni internatsionalizatsiya degan narsasini amalga oshiramiz. Ya'ni bu qanday qilib ishlayapti? Bu o'rtoqlar quyidagicha ishlayapti. Demak, biz komponentlarda mana internatsionalizatsiya komponentasini loyiha uchun belgilayapmiz va belgilayotgan paytimizda base part, ya'ni bularni qaysi joydan olish kerak, perevodlarni, tarjimalarni degan ma'lumotni beryapti. Demak, app languages, languages demak, mana har bitta til uchun alohida papka va bu papkani ichida mana app PHP'ni hosil qilaman. App PHP'ni hosil qilganimdan keyin app PHP'da o'sha key value, ya'ni nima? Kalit qiymat. Kalit qiymat ko'rinishida ma'lumotlar berib ketaman. Faqat bitta narsasiga e'tiborli bo'lasiz. Masalan, root ichida men bitta o'zgaruv chiqmoqchiman. O'zgaruvchimi nomi masalan son degan o'zgaruvchi bo'lsa, son ku unda nahoratda kalits deyiladi masalan. Kolich va degani mana u. Kalits deb yozib qo'ydik mana. Endi bu narsani masalan men yozsam u mana index.php da app deb turib son deb yozsam. Son deb nima yozadigan bo'lsam, proyekt ishga tushirayotgan paytimda mana ruschada bu chiqadi. Mabodo men proyektni mana bu joyda ruchnoy, hozircha ruchnoy o'zgartiryapmiz, keyin buni to'g'rilash masalasidan ko'ramiz. Qisqasi, bu son bo'lsa sonlicha qolaveradi. Ya'ni agar belgilangan tilda ana shu so'zni tarjimasi mavjud bo'lmasa, u ana t da berayotgan o'zgaruvchi nomini shunday ekranga chiqarib qo'yadi. Kalitni shunday chiqarib qo'yadi. Bu narsa to'g'ri ishlashi uchun siz mana app PHP'da ochib turib count qilib, masalan, o'z qo'yish kerak ana shunda bu narsa. Alhamdulillah. Ahmad. Ana shunda keyin bu narsa o'zgarayotganligiga guvoh bo'lishlaring mumkin bo'ladi. Savollar.
az oturup hemimiz hemimizde nima turibdi? Oddiy about degan sahifamiz bor, ha? Mesela hemimizde about degan sahifa bor. Mesela mana site about. Sizlar nima vazifalaringiz site aboutda bitta about degan narsa chiqadi. O'sha so'zni lotin kiril qilib bersang kerak. Til uz. Ali uz s bo'lsin bittasi. Bittasi lotin bo'lsin, bittasi o'zbek bo'lsin. Tilni nomini ixtiyori qo'yaverasiz. Faqat qaranglar, ma'no joyi bor. Ma'no nimasini berayotgan paytda, mana papkani nomi bilan berayotgan paytdagi bilan mana webdagi language degan narsa bir-biriga ustun tushishi kerak. Mana bizda turibdi. Hop, men ishni nimadan boshlayman? Yangi til qo'shamiz. Qaranglar. Parametrlarni ichiga til qo'shamiz. Tilni nomini UC beramiz. Buni o'zbekcha deb nomlab qo'yamiz. Tilni nomini berganimdan keyin proyektga kirgan paytimda mana ko'rasizlar, til ochiladi mana. O'zbekcha degan til ochiladi. O'zbekcha degan til ochilgandan keyin biz endi albatta qilishimiz kerak bo'lgan ish languages papkasining ichida yangi folder ochamiz. Folderning nomi UC bo'lishi kerak. Mana languages UC ochildi. Bunda yangi fayl ochamiz. Faylning nomi app.php bo'lishi kerak. Endi app.php faylda mendagi bor bo'lgan qaysinda ko'p edi? Ruda ko'p edi. Rudagi ma'lumotlar UC da ham, demak, qaytarilishi kerak. Faqat biz bu narsani kiril alfabeti bilan berib qo'yamiz. Muallif. Sona degan ma'lumotlar berib qo'yamiz. Va loyihaga e'tibor beramiz. Loyihada mana turibdi. Men ekranga chiqargan ma'lumotlarimga e'tibor qaratamiz. Ekranga biz mana saytdagi indeksdan mana muallifni sonini va tilni chiqarganmiz. Ingliz tilida after count 2 bo'lib chiqyapti. Endi biz loyihani nastroykalarini ichida web PHP ichida language'ni masalan o'zga o'zgartirib qo'yamiz. O'zga o'zgartirsak lotin alfabetidagi mana o'z muallif son va endi biz shuni UC qilib qo'yamiz. UC qilib qo'yadigan bo'lsak mana UC bo'ldi. Ya'ni sistemaning o'zida UC degan til yo'q. Lekin biz o'zimiz ana shunga yangi tilni tag nima sifatida joylashtirishimiz mumkin bo'ladi. Faqat endi bu narsani bu shu bitta kamchiligi shundan iborat bo'ladiki, mana ularga o'zligini olib ketaveradi. Bu yog'i sistemani holatlari o'zida olib ketishi mumkin bo'ladi. Lekin sistema, lekin o'sha tizim xuddi mana shu holat bo'yicha ishda amalga oshirib ketaveradi. Qanaqa savollarimiz bor bu bo'yicha? Xo'p, endi tillarni qo'shdik. Endi tillarni doim bunaqangi qilib ruchmay almashtirish bu bizni hech qachon qanoatlantirmaydi va bu maqsad yo'lida biz ana endi ana o'sha tillarni ssilka orqali almashtirish jarayonini ko'rib chiqamiz. Ssilka orqali tillarni almashtirish uchun biz o'z navbatida kontrollerimizga murojaat qilamiz va biz bir vaqtning o'zida ham sessiyadan ham mana shu internet analizatsiyadan foydalanishimizga to'g'ri keladi. Tilni almashtiradigan, demak, mana bizda o'zgar degan funksiyamiz bor ekan. Esimizda bo'lsa, o'zgarga biz demak mana aytayapmiz. Oldingi proyektda qilganmiz. Til degan o'zgaruvchini beramiz va bu til degan o'zgaruvchi proyektni, sessiyani demak tilini o'zgartirib qo'yadi va qaytgan joyiga qaytaradi. Va shu bilan birgalikda biz yi app language'ni ana o'sha demak tilga ham sразу tenglab ketamiz. Natijada bu jarayonda amalga oshirilayotgan paytda endi ssilkalar to'g'rilab qo'yish kerak. Indeks tamas nima deydi bu? Layout ichi deydi. Chunki biz nimalarni layoutni chiqarganmiz. Layout ichida demak o'sha mainni ochadigan bo'lsak, mainda mana bizda tillar chiqyapti. Mana shu ahrefga endi men yozaman. Ahrefga. Xo'p. Demak, biz yozishimiz kerak bo'lgan ma'lumot bor. Demak, bu narsa i faltos
buraya 2 bo'ladi. Ya'ni sığ kuzatish kerak va mana shu sığ kuzatayotgan paytida ham demak bizda saytni o'zgar degan o'zgaruvchisiga til degan o'zgaruvchini til degan o'zgaruvchini key sifatida demak düzeltsin diye sırkan yazan. O beni karesler. İkide kaldı. İşte kontrol buldum hemen. Kör böyle. Tırlar ne mi gelir ikide kaldı? Ahmet de sırkı yapılmaya kaptı. Keçiratlar. O ahiret sırkı yapılmaya kaptı. Şunun için ikide tırımız. Yaşırını baktı. Demek ki bana kör adıyorum bu çekmen. Uzbekçe, sırkası getip al veriler. Sait, uzgar, tıl, uz. Mesela ben az Uzbekçe'ni bassam. Peki Ruski'yi bassam. Cereman işle yaptı. Fakat bu narsa bizge yakbal bilinme yaptı. Bunu az bizge işletken yani bir kursat suçu ben kuyduk iş bacaramam. İndeks PHP'de açamam. İndeks PHP'de YAP language bilen bir geliydi. YAP session getmedi. Sessiyadaki o'zgaruvchini oti nima edi bizda? Kontrollerda olib ko'rib olaylik. Site controller til ekan. Getdi nima bilan? Demak, mana loyihani ishga tushirib ko'rsak o'zbekcha mana birinchi ham chiqib qoldi. Demak, mana birinchi sessiya chiqsin. Undan keyin sistemani tili chiqsin. Bular sal kichikroq qo'ysak. 64 bo'ladi. Bular mana ma'lumotlar bizga mana ko'rinsin. 6 va mana loyihani amalga oshirsak, demak mana uz bu bittasi mana masalan ruskiyga o'tsam, ruski bo'lyapti, inglizga o'tsam ingliz bo'lyapti, o'zbekchaga o'tsam o'zbekcha bo'lyapti. Lekin nima o'zgarmayapti? Ya'ni application the language'ni demak o'zgartirib bo'lmaydi. Chunki application the language o'zgarish uchun buni demak o'zgarsa qator qilinadigan ishlari bor, buni o'sha komponentlar yordamida amalga oshiriladi. Chunki o'sha applicationni o'zgartiriladigan xususiyatini prioriteti kontrollerdan turib o'zgartirishga to'g'ri kelmaydi. Buning uchun sizlar quyidagi ishlarni bajarasiz. Demak, komponentlar bilan ishlanadi. Mana web PHP ichiga o'tiladi. Web PHP o'rgatilayotgan paytida biz mana shu DB yozilgandan keyin maxsus demak S before request degan nima so'rovni yozamiz. S before request degan nima so'rovimizning natijasida mana shu zaproslar tizimda zaproslar bajarilishidan oldin ma'lum bir demak shartlarni keltirib o'tishimiz mumkin bo'ladi. Application ichidagi bu klassimiz application ichidagi components ichida demak yangi demak komponent yaratadi. Ya'ni o'sha tizimni tilini almashtirish, masalan, tilni almashtirish degan demak komponentani demak tizimga yozib qo'yamiz. Hozir mana shu holatda sistemani amalga oshirmasa xatolik beradi, chunki mana bunaqangi komponentda bizda mavjud emasligi haqida beriladi. Tizimda endi biz mana shu loyihani o'zida yangi demak o'sha components demak papkasini hosil qilib components ichida yangi fayl yaratamiz. Faylni nomini biz til almashtirish php deb yozamiz va bu demak element namespace app component hisoblanadi komponentlar to'plami va bu yerda biz uchun demak qadrli tanish bo'lgan maxsus til almashtirish degan demak class yuzaga kelishi kerak bo'ladi va bu class o'z-o'zidan maxsus demak klasslardan voris sifatida olib ishlatilishi kerak bo'ladi. Demak mana bizda hali buni konfiguratsiyalari to'liq yakuniga yetganicha yo'q. Komponentda bizda turibdi. Ha, komponentlarni
olib joylashtiraman. Komponentdan faqat demak biz nomini yozdik. Demak komponentda o'sha sistemadan o'zi demak bazaviy behavior degan klassdan voris sifatida olinadi va biz bu yerga ikkita asosiy narsani yozib qo'yamiz. Ya'ni butun boshli loyihada request, ya'ni so'rovlar bajarilishidan oldin bizdagi o'sha bir qanaqadir funksiyani, funksiyaning nomini masalan func 2 deb ham nomlab qo'yish mumkin. Mana shu funksiya demak ishga tushsin degan buyruq beriladi va aytilyapti, agar sessiyada til degan o'zgaruvchi mavjud bo'lsa, sessiyani tilini, sistemani tilini sessiyani tiliga demak nima qilgan? Tenglab qo'ygan degan buyruqni beramiz. Mana slash berilishining sababi metda nima yo'q? UZ degan narsa yo'q. Agar UZ deb bersangiz, bu chiziqchalarda hozirda demak nima bermaydi. Ana endi tekshirib ko'ramiz. Mana ruskiyga o'tyapmiz, birga o'tadi, o'zbekchaga o'tyapmiz, inglizchaga o'tyapmiz, birga-birga, ya'ni hammasi birga narsa. Ya'ni sessiyadagi tildan turib, ya'ni oddiy kontrollerdan turib, biz sistemaning tilini o'zgartirib yuborish nimasiga do'stligiga ega bo'lmaymiz. Bu ishlarni bajarish uchun demak dasturda quyidagi ishlar amalga oshirdik. Demak, birinchi qilgan ishimiz dasturda nastroykalarida as before request, ya'ni so'rov bajarilishidan oldin til almashtirish degan demak klass ishlash kerakligini ko'rsatdi va yangi til almashtirish degan komponentni yaratib olyapmiz. Bu komponentda o'z navbatida o'sha ikkinchi funksiyani ishga tushirsin degan ma'noda buyruq berilyapti va bu funksiya yiydi o'sha tilini sessiyani tiliga aylantirib qo'yyapti. Agarda sessiyada nima bo'lsa, til degan o'zgaruvchi mavjud bo'lsa. Bu qismlarni hosil qilganingizdan keyin demak mana bizda ma'lumotlar turibdi. Bularni biz o'z navbatida mana ko'rinishi bo'yicha keltirib, ishlatib ketishimiz mumkin. Endi keyingi masala qoladi, bu bazadan ishlatish. Bazadan ishlatishda u o'z ixtiyoringiz. Bazam zotli magazinni. Ko'p tilli qaysi nimamiz bor endi? Post. Kategoriyami deymi? Kategoriya ekana. Masalan, men index.php'da kontrollerimga o'taman. Site controller, site controllerda indeksiga o'taman. Metkelikda test degan o'zgaruvchini yaratsaman. Test degan o'zgaruvchi category find 1 osonroq qilyapmiz. Masalan, 2 qilib oberdik va ma'lumot uzatyapmiz. Uzatayotgan ma'lumotimiz test degan ma'lumot test bo'lib uzatilyapti. Index.php'da biz mana bu ma'lumotlarni hammasini chiqarganimizdan keyin bevosita hash 3 bilan testni C nomi, demak testni C nomi pastda chiziqcha xohlasangiz mana uni yozing, sessiyani xohlasangiz endi mana shuni chiqaramiz. Nimadir qolib ketmadimi? Yo'q, to'g'ri shekilli. Sinom uzru endi faqat manda hostalar uzda chiqadi, ruskiyda o'zgartirib qo'ydimmikin. Ammo nima? Kontrollerdami?
planlaştırış, site controller, time loop bakıcı. Siz size gözmeyecek yani. Hop, demek eti başlık popuz. Anan da oya kadar ben bununla çana hata yok. Uzbekçe götürsek hostalar, Rusça götürsek no, Hazretini tavarı. Şimdi mammasın anan. Başka türler götürse, yani namı uzasa diyen kuyla yok, vaha kazı, vaha kazı. Biraz mutlu etken de ki, bazı diyen şunu hesabına alıp getirseler de. Hemen her şey, tolu kalatta böyle diyen bu ise, yani bizim de yapılı uzgarışke mecburumuz. Sait. Şimdi ben altı nümeyde uzgar. Kız deyin ruh kılıp, kol da uzgarışke mecbur olamız, uzgarışsak. Yani hazır mesela şuna anlarsak ki mon vita bas bu yönden ki kaytıp işleşti salma olma bu yani Uzbekçe görsek Uzbekçe bu malumatlarımız hem bu malumatlarımız hem Rusça görsek bu malumatlarımız hem Rusça fakat sistemi anamal gösterken pekte hemme taraflarımız bana çünkü tayyar havalette turuşumuz talep kılınlardı ve bu malumatlarda biz hem kontrollerden hem view'dan hem layout'dan turup demek kolok nazorat ostiga olish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Xo'p, savollar. Hozir biz yozgan kompaniyaning kompaniyasi tomonidan tarjimalandi, bizlar tanidik, bitta sessiya o'qdik, sessiya. Bu aniq kontaktga deb bizlar lingvistika tomonidan bo'lsa, bu narsa o'zi men yozganman mana bu yerda ko'rilsa sayt kontrollerda ichida mana o'zgartirishni aytyapman. Yi aplinjuizni shuni tilga tenglab qo'yapman, lekin o'zgartirmayapti. Iloji yo'q, har bir zapros bajarishni sessiya orqali ishlaydigan qilib qilishga to'g'ri keladi. Ha? Hozir bo'sh tipda nimada muammo bor. Nolmanda til degan o'zgaruvdi, shunga teng. Bo'lsa, yi aplinjuizning falonchi tish narsani bajarmayapti. Moyisimizda referer nima qilib berardi? Qaysi sahifadan turib murojaat qilingan bo'lsa, o'sha sahifaga bu nima go back kontrollerga nisbatan ishlatiladi. Kontroller nisbatan bu prilojeniyani umuman nima sifatida keltiriladi. Xo'p, endi mana shu narsalarni ko'rdik, o'rgandik. Endi bularni iloji boricha bir birlashtirib, yagona tizim sifatida qilish kerak. Qo'shimcha masalan, hozir biz o'sha tilni qo'shib ketaveramiz, lekin o'zi aytayapman, bunaqa to'rtta tilda ishlash nimalari. Masalan, oddiy misol sifatida hozirlarga bitta narsani ko'raylik. Biz uchun demak mana qadrdon bo'lib qolgan layout main. Degan son degani bormi? Buni u nimaga ham ishlataverasizlarda, u layoutdagi narsaga nisbatan ham menyu masalan bunaqa chiqishi kerak bo'lsa, xuddi shu holat bo'yicha qilib ketaverasiz. Ko'pincha saytlarda menyuda baza bilan ishlatiladi, lekin bazaga menyu tushmasligi mumkin. Boshqa narsa bo'lishi mumkin. Shunaqa holatlarda siz masalan menyuda eng oddiy holatda masalan 2 tushli menyu qilsangiz, menyu 1, menyu 2 qilib, shuni fayllarga yozib, 3 xil tildagi tarjimalari bilan yozib ketadigan bo'lsangiz, ana shunda mana darsim ana widgetni ichida ham biz yozib ketyapmiz. Bitta o'sha kamchilik sifatida aytishim mumkin, men misol tariqasida o'sha tillarni ichida bu ham meni kamchiligim u darajada seziladigan kamchilik emas. Rud ichida mana masalan son degan ma'lumotim yo'q bo'lsa, son degan so'zni o'zi chiqadi. O'zgarishni o'z chiqib qoladi.
Yani hani error verip, hata verip, bana o narsa yok demeydi. Prosto, bana şu, bu T ozu translate funksiyon, tercüme kılış. Translate diyen funksiyon yok diyen de, yani işlemedi diyen de, siz vergen sözde ozunu kaytarak. Eğer ozu biz vergen joyda, biz vergen tartıkta, ozu failde, danlıları bulsa, periodları bulsa, period kaytarak. Yok bu ilacı bu nesan kıladı ve asası yine bir tanesi isimden çıkıp oldu. Biz için kadirli bugün G. G diye seyretken pekleyinde mesela biz modelliyen bir tanesi görelim. Kategori diyen tabletimiz var. Model class name kategori ve bana enable E18 diyen joyu var. Enable E18 diyen joyu siz bana bu app'ını verip koyarsınız. Model de bana generasyon kılı yaptı. Model generasyon kılı iş. Different. Okay. Override programımız hamasını. Override yanımızdan gelin. Krutan yasayımız uzunluğundan. App model. Kategori. Kategori. Search kontrollerse köpçülük şimdi adet şahalatları burada yani 3-4 metre kıyandan keyin ki bunlarsa nakı global muamma bu meydan başı da yani doğru hemen kıyneladı kıtlandıma ve bana bunu yiyem enable E18 diyen kıtışkan koyup krut diye asasiz hemen file'ları bana neyse yaptı. Kurut hasıl kıyan paytizde yine de sisteme de mesela kategori diyen kısım gibi bir de otu paylayan bu şey sisteme bana mı çıkı yaptı hazır Rus gide turup biz bana Uzbekçe'ye ötse Uzbekçe bölümden çıkardı yani biz bana mesela bana create kategori diye otu yaptı peki bana save diyen knop gelir gelirler ana şunu içki tüzülüşleri gibi bir etibarlayın karıştırın. Demek web 19 views kategori oddiy view. View'da ishlatayotgan paytingizda. Siz internetdan chiqib kelganingizdan keyin mana label ham o'zimday qilib beradi, ko'ryapsiz. Ba'zi update'laringiz ham mana o'zi YT appni o'zi avtomat qo'yib ketadi. Siz qiladigan ish mana shu so'zlarni tillarga tarjimasini yozib qo'ysangiz bo'ldi. Ayam oddiy misol, hozir update degan o'zgaruv chiqib qo'ygan. Ben hazır view'da uzgartıraptan ruhu yekirem he. Update digen uzgarı uçu. Is mini'de. O ben view üzerinde atışım kereyim. Bana o view file. View'da bana update kuruptu. Biz bana root kitilge otu koyuyorduk. Is mini'de otu koyuyorduk. Bu internet analizatı biz nümun için aynen doğru kollayan kısa boladı bu nersen. Lekin ben çünkü yoksa yani halatlarda, birbiri bilen konfliktge bormasliği meselelerde bunlar anca güzel. Siz bilen bizim uçuraşımız mümkün mü? Yani muammalar uzun aldığını görüp çıkıyor. Yani. Onun için bu muammalar bulmuyor. Yani şimdi klasik uzun üçte tıldır. Doğru açılayın mümkün. Adminkege internet analizatı kereyi bahsediyor aslı. Ne yapar ediyorum bu şey. O adminge üçte tıldırlığını kereyi ver. Asosiy biz onu frontendge, sahiptelige, glavne kısmı işletemiz. Lekin, şu glavne kısımdaki malumatlar çıkarıştayım. Başka türlü yutumen meselelerini görüp çıkıştayım. İnternet analizatsanın imkaniyatlarından keyin tarzda faydalanmalıdır. Neme sorularımız var bugün mavzu bu için. Mavzu köptü, bitti derske sıkıdır varki hareket kıldı. Bunu şimdi köprak şu projeklerde işletip, kullar, amelge asırsız işimiz enem, sıra kolu çıkardı. Hop, topşırıqda şimdi dikkat bilen işlemiz. Topşırıq. Hatta. Unga ba'zalar tayyor bo'lsa, ba'zalar bittalikda. Undan ba'zalar o'shancha bo'ladi. Hop. Yangiroq narsa nima qilamiz?
O fanlar degan tablitsa bor. Fanlar degan tablitsada IG fan nomi UZ, fan nomi RU, fan nomi UZ Kirill chiqishi kerak. Sizlar vazifalaring shundan iboratki, saytda bitta yangi alohida kontrollerda view yasaysizlar. View da umumiy ko'rinishi mana bu joyda fanlar ro'yxati deb turib Dasturiy injiniring kafedrasi degan yozuv joylashish kerak. Mana D degan ma'lumotni har xil berilishi mumkin bo'lsin. Kafedrasi degan so'z alohida, fanlar ro'yxati degan so'z alohida kelishi kerak. Buyog'iga fanlar ro'yxati yozilishi kerak. Masalan, o'sha nomi deb turib yoki ketma-ket masalan dasturlar, C++ da dasturlash, SQL va shu fanlar kelish kerak. Oxirda demak mas'ul masalan Zokirov Sanjar degan ma'lumot bo'lsin. Endi xuddi sizlar shu narsani 3 ta tilda qilib kelasiz. Demak, tepadan tilda men bitta ruskiyga bossam, mana ma'lumot to'liq ruscha bo'lishi kerak. Ya'ni mana o'rtada chiqayotgan fanlar bazadan almashish kerak, tepada so'zlari hammasi nimani o'zidan perevod bilan almashish kerak. UZ Kirill qilsam, mana shu ma'lumotlar hammasi kirillchada bo'lishi kerak. Bir dona tablitsa qilamiz va mana shu tablitsani internatsionalizatsiya yordamida ekranga chiqarishda amalga oshirishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, nima savollar? Kafedrani mana bunday qilib berasizlar. Endi hozircha oddiyroq qilaveramiz. Mana site controllerda masalan, mana berayotganda bunday qilib beraveramiz. Masalan, kaf teng d deb yozib turib, buni mana unga bunday qilib uzatib yuboradilar. K teng kaf qilib uzatib yuboradilar.